ayrim siyosiy atamalar haqida mulohaza yuritamiz. Kosmopolitizm butun dunyoni, yer sharini vatan deb hisoblash. Xohlasa boshqa davlatga, xohlasa boshqa qit'aga ko'chib ketaveriladi. O'z vatanim deb yer yuzini hisoblaydi. Mana shu kosmopolitizm bo'ladi. Revolyutsiya, ya'ni inqilob. Inqilob bu bir narsani butunlay inkor etib yoki yo'q qilib, o'rniga butunlay yangi narsani hosil qilish bu inqilob. Maktabda o'qiyotgan paytimda o'quvchilarga shunday deb tushuntirar edim. Masalan, mana bu bitta uy. Uyni buzib, boshqalardan, yangitdan butunlay boshqacha uy qilib yaratish bu inqilob, revolyutsiya. Reforma, ya'ni islohot. Mana shu uyni butunlay buzib yuborilmaydi-da, derazasini, eshigini, ba'zi bir joylarini ta'mirlab, chiroyli qilib, ba'zi bir kamchiliklarni yo'qotib, qo'shimcha narsalarni qo'shish bu reforma, ya'ni islohot deb tushuntirib berar edim. Endi yana bir boshqa narsalarga boradigan bo'lsak, bular anarxiya, demokratiya. Demokratiya nima? Erkinlik, hurlik, ozodlik. Lekin buni xohlagan ishni qilaverish kerak degan emas. Anarxiya bu boshboshdoqlik hisoblanadi, hokimiyatsizlik. Xohlagan ishini qilib, xohlagan odam xohlagan tomonga tortaveriladi. O'quvchilarga shunday deb tushuntirar edim. Mana sinf xonasida o'tiribsizlar. Demokratiya. Tashqariga chiqmoqsizlar. Eshikni ochib, indamaygina chiqib ketasizlar. Bu demokratiya. Endi bu xohlagan ishni qilish emas, balki eshikni sindirib chiqish ham mumkin yoki derazadan sakrash ham mumkin. Bunisi boshboshdoqlik, anarxiya bo'ladi. Demakki, demokratiya xohlagan ishni qilish emas, balki qonun doirasida erkin harakat qilish ekan. Shunday ekan, biz xohlagan ishni qilib, xohlagancha bir hayosiz kiyimlarni kiyib yurish emas, balki chiroyligina kiyimlarni kiyib ko'chada birovga xalaqit bermasdan harakat qilishimiz bu demokratiya bo'ladi.